Akalar, mana o'sha bugun ikki partiya qo'ylarimiz chiqadi. O'sha qanaqa qo'y baqsa yaxshi foyda qiladi deganlarga, akalar, shu o'zidan ko'payadigani bo'lsa yaxshi. Bitta qo'chqor, ikkita sovliq mana qo'ylarimiz. Mana qaranglar. Hisoridan mana. Qo'y orqa oldilarni qarang mana. Akalar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana shu qo'ylarimiz yoqqan bo'lsa bitta like, bitta obuna bo'lib qolsizlar. Obuna, like bosganlaring uchun oldindan rahmat. Mana, bu qaranglar chiroyliligini. Hasan Fatma Zuhralarga o'xshaydi. Mana. Ononimiz Qo'chqor aka, kashtanimiz. Qo'ydi qaranglar, ko'z tegmasin. Akalar, doim shu Hazrat Umar kanaliga obuna, like bo'lib qo'ying. Bosib qo'ysalaring yaxshi bo'ladi, akalar. Ikkita sovlig'imiz to'xli, akalar. Ana shu ikkala qora sorilar, peshonasi oq, buni qora. Tish buzmagan, qo'chqorga tayyor. Bittamiz qo'chqor, o'zidan qochsa yaxshi bo'ladi, akalar. Hisori yaxshi qo'zi. Buni qo'chqorimiz ham. Agar qochmasa, ya kattaroq qo'chqor qo'shib olasizlar, akalar. Mana qo'chqorimiz ham kelgan. Akalar, endi biz ham bitta yangilik chiqaramiz. Akalar, bitta narsa aytaman, ushalardan mashhur bo'lib ketsa, shu zo'r narsa bo'ladi, akalar. Mana bu akamiz ushlab turgan ikkala qo'chqor. Mana bu bag'dagi Saturin. Bag'dagi Taysoncha bo'ladi mana. Qo'ydi qaranglar. Tayson va Saturin. Nima deysizlar, akalar? Negativchilar. Akamiz bitta qo'lida ikki kishini ushlab turibdi. Saturn va Tysonda. Agar tutumi tiqsa, aloqaga chiqaveradi, akalar. Akalar, hammasi hazil hazil, xudo xohlasa mana shu toza qo'chqorlarimiz. Yoshlari 4 oylik. Pullarini, akalar, telefon qilsalaring nomer tagiga qo'yib qo'yamiz. Mana hozir aka aytib ham o'tamiz. 95lik 463 41 17 telefon nomerlarimiz. Mana, akalar, manzilimiz Namangan viloyati Tepaqo'rg'on tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i. Mana, akalar, qo'ylarimiz. Xudo xohlasa, akalar, o'zimizni qo'ylar. Mana, akalar, bitta Saturin bilan Tayson yurishini ham ko'ringchi, qo'yib yuboringchi, aka. Mana qarang bu ketishini. Mana, akalarimiz. Mana xohlasa qo'y kerak deganlar bemalol aloqa chiqaveringlar, akalar.